Nimadan Qo'pol qaytganda aqlingiz yetmayotgan aka, mashinada yurgan. Biram kelishlar qiyin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qaysi tarafga aka? Vokzalga tashlab qo'ying. Aka, nima qilyapsiz? Nima qilyapsan aka? Surat cheksiz bor aka. Aka, har doim taksida bemalol chekilaveradi. Qo'qonda hamma taksida bemalol ketsa bo'lar ekanmi? Qo'qonda hamma taksida bemalol chekilaveradi aka. Aka, to'xtayveraman, tushib chekib oling, dars davom etamiz, hammaga bormaylik. Ha, aka, ha, to'xtamay yuring. Tuta bo'ldi, hamma joydan hidi kelib bo'ldi. Nima qilsa Aka, xotinlar chiqib injiqlik qiladi. Aka, men o'zimga ham nepриятно. Ko'rganingizda yo'q emasdim. Aka, chestni. Indamay o'tirib yuboryapsiz. Aka, bo'ldi, hozir tuta bo'ldi aka. Hidi chiqib bo'ldi, o'tirib bo'ldi, Ya, shuni o'tiradigan chekishni olish joyiga. so'rash kerak emasmi aka? Men sizni shaxsiy shopiringiz emasman. Shunaqa qilasizlar. Aka, taksida hech qanaqa majburiyat emas sizlarga nisbatan. Aka, A tochkadan B tochkaga olib borib qo'yasiz. Shu majburiyatingizni o'sha yerga olib borib qo'yish. Bo'lmasa aka, boshqa ish qiling. Endi majburiyat deysiz, chiqib klient chiqib qo'ysa ham indamay ketavermaymiz-ku aka. Mo'yka qilasiz aka, nima qilardingiz boshqa? Mo'yka qilasiz. Men o'zim ham taksida ishlaganman. Hech kim bilan bunaqa muomala qilmagan muomala. Aka, men cho'tka muomala qildim. Tushung aka, chekib oling, dars davom etamiz. Yo'l tashlayapman aka. Aka, qo'qonlik balaga ham o'xshamayapsan lekin. Qaddimalarga o'xshayapman aka. Bilmayman, bitta qishloqdan kelgan balaga o'xshaydi. Qo'qonliklar bunaqangi muomala qilmaydi. Chiroyli gapiradi. Shaxsiyatga o'tmang.